Nima sababdan Samarqandga kelayotgan sayyohlarning aksariyati Doniyor payg'ambar qabrini ziyorat qilishni bilasizmi? Angliyalik olim Stomsonning tadqiqotlariga ko'ra, dunyo bo'yicha ba'zi bir qabrlar 100 yilda bir qulochga, ya'ni 72 santimetrga o'sib boradi. Samarqanddagi Doniyor payg'ambar qabrini ham xuddi shu qabrlar sirasiga kirgizgan. Xo'sh, aslida Doniyor payg'ambar nima sababdan Samarqandga dafn qilingan? Doniyor alayhisalom o'zlari miloddan avval 603-yil Quddusda, Yerusalimda, ya'ni Bani Isroil qavmida dunyoga kelganlar. Bu kishi Davud va Sulaymon alayhisalomlarning avlodlaridan. Tug'ilganliklariga 2600 yildan oshgan. Iso alayhisalomdan 600 yil oldin, Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimizdan qariyb 1200 yil oldin yashab, Alloh bitta deb yakka xudolikka sig'inishga chaqirganlar. Bu kishi uzoq umr ko'rib, xalqga yaxshiliklar qilib, dunyodan o'tganlar, Suza degan shaharga dafn ettirishgan. Suza hozirda Eronning tarkibiga kiradi. Eron bilan Iroqning chegarasida. Erondan, Suzadan esa qabrlarini Amir Timur Samarqandga olib kelyaptilar. Ya'ni Samarqandda ham bir payg'ambarning bir qadamjosi, bir ziyoratgohi bo'lsin deb yaxshi niyatlar bilan nimanidir olib kelgan, lekin nima olib kelinganliklari noma'lum. Hech kim bilmaydi. Har kim o'zicha har xil talqin qiladi, lekin buni qabr ochib ko'rilmagani uchun bizlar anig'ini biz bilmaymiz. Qabrning o'sishi haqidagi nazariya esa hozirgacha o'z isbotini topmaganini shu yerdagi ishchilar ham ta'kidlashdi. Hurmatlari uchun 18 metr qilib qo'yishadi. Keyin qayerda qo'yishganligini bilishmasin, topa olmasin, olib ketisha olmasin deb chalg'itish uchun ham uzun qilishgan va qayerida haligacha hech kim bilmaydi. Keyin qabr o'sadi degan versiya ko'p tarqalgan xalq orasida, lekin bu gap, qabr o'smaydi. Mana shu ziyoratgohimizda 40 yildan beri ishlaydigan xodimlarimiz bor. Agar o'ssa, agar ular bilar edi, bizga aytar edi. O'sgan bu nima evaziga? Bu remontlari evaziga shu bir ozroq santimetrga o'sdi. Chunki 2013-yilda qabr atrofi onyx toshlar bilan qoplandi. Shuni hisobiga ozgina o'sgan. Lekin tabiiy ravishda qabr o'smaydi. Mana bu pista daraxti esa 10 yillar davomida qurilgan edi. Bu daraxtga 1990-yillar qurib qoladi va 1996-yilga kelib yana ko'karib hosil qilishni boshlaydi. Endi bunga sabab nima desa, shu aytishadiki, o'sha 1996-yilda rus patriarxi Aleksey 2 degan o'sha patriarx keladilar va o'zlarini shu duolarini o'qib, mana shu yerdagi chiqib turadigan buloq suvidan olib sepadilar. Va shundan keyin bu ko'karib ketdi degan rivoyatlar yuradi xalqimiz orasida. Endi bu hammasi Allohning irodasi bilan bo'lgan. Balki o'sha inson kelmasa ham ko'karib ketishligi mumkin edi. Qadimiy afsonalarga ko'ra, mana bu bir necha asrlarga guvoh bo'lgan pista daraxti Sohibqiron Amir Temur tomonidan maqbara yoniga maxsus ektirilgan. Bu yerga nafaqat musulmon diniga e'tiqod qiluvchi insonlar, balki xristianlar, buddistlar va jugutlar ham kelib turishadi. Surxondaryodan keldik, mana ota-bobomizning yurtlarimizni ko'rib ziyorat qilib yuribmiz. Mana shu aylanib har yerda endi kelib ketamiz. Samarqand viloyatida 500 ga yaqin madaniy meros obyektlari ro'yxatga olingan bo'lib, majmuada olib borilgan rekonstruksiyadan so'ng obida yangicha qiyofa kasb etgan. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.